O'zbek she'r aytaman bemalol bo'lsin. Boshimga yog' birta sochim bir kalifat tosman. Har ko'chakdan ustaxon qazdorman, iflosman. O'lkaga xizmat qilishga ojiz u bechoraman. Rishvat pora olishga misli araddosman. Fitnalidan ushbikunay do'stlar taqron boshim meni chavki munosib olishga odamiy asosman. Garchi o'zim xoini rishvat sitoni aylagar chavkiga doim qolay deb sha'lay vasvosman. Men necha bildim oqibat pullarim qilmas vafo. Necha muddatlar ko'rsang inog'am kannosman. Oy mazlum surush qilgan meni oxir davo pul uchun yurgan darvadari kalvosman. Bemalol bo'lsin. Tashakkur, sipos. Boshqa xizmat bormi ukangizga? Salomat. Sizlardan ham siposguzor, tashakkur. Buni nashr qiling, kulli jahon bilsin. Men g'aribi mazlumni payomimni millati Turktabor Afg'onistonga eshittiringlar. Bandai mazlumni tarafidan men bir bandai mazlum o'zbekman, tilimga iftixor qilaman bu tilimga. Tamom birodarlarga Amir Temurning tug'ilgan ro'zini tabrik aytaman. Rahmat. Salomat. Sizdan ham rahmat. Sipos, tashakkur. Sog' bo'ling.